assalomu alaykum hammaga. Mana sotiladigan Nexia 3 bor ekan. Rangi oq, 4-pozitsiya. 27500 km probeg yurilgan. Moshin holati ideal. Kraska, petna, shtensiyasi yo'q. 100-lik metani bor ekan. Mana hozir birdan orqani ko'rsatdim. Mana 100-lik temir metani bor, zapaskasi joyida. Baloni kapotini ko'ramiz. Super kondisioner, avtomat korobka mashin. Salonni ko'ramiz. Bir qo'l mashin, bir qo'l yurilgan. Ichi salon super. Kilometr yurdi, 27500 da. Xo'sh. Saloni yaxshi. Sariq salon. Mana bu orqasi. $85 million deyilyapti narxi. Yana savdolashiladi, variant yoki barter iloji bor, ikkalasini ham gaplashsa bo'ladi. Telefon qilib gaplashasizlar. Mashinada aybi yo'q mashinada. Hamma joyi toza, bir qo'l haydalgan mashina. $99 91 lik 909 72 72 72 72